Samandar macht einkaufen. Samandar bozor qilgan chiqqan. Bodring nima deyiladi nemechasiga? Inglizchasigachi? Inglizchasiga Cucumber. Cucumber. Nemechasiga Gurken. Gurken. Точно, gurken. Mana endi mayonez oldi. Olma olyapti endi. Tuxum olyapti endi mana. Qanga olmadan olyapti endi Samandar. Orqada, orqada. Ha, asha. Qayerdan? Так, nima? E, tashlab yubordi. Mana uzum olyapti endi Samandar. Hammani kattasidan, hammani kichkinasidan. Ikkita tuxum. Anaqangi, nima deydi buni? Mayda uzumcha bor, kishmish. Samandar bichasiga anaqangi tug'ilgan kuniga bitta shokolad olyapti. Shuni yaxshi ko'radimi? Ну, qulupnoylikni ham yaxshi ko'radi, qulupnoy bananligini. Ochibdi qulupnoyligida. Qulupnoylikdan. Ha, ana shuni подарок qilib bersa maylimi? Mana ikkita сеткада покупка qildi. Endi Пятёрочка boramiz, a?